Yerinmezden her bitti ve okuyanligimi bilişim, onlap kitaplarım duradı gitme git. Kaysını okudum, kaysını okumadım. Şimdi içindeki markerlerim çizgenim yıkarab bilemem. İctimai tarmoqlarda online, audio, video kitoblar bo'lsa ham, nafaqat o'zbek tilida, rus tili, ingliz tilida ham 2x qilib ishlatadigan bo'lib qolganman. Vaqtimni qizg'anaman. Bu kafe degan joyi ochdilar, lazzakamat ham. O'sha yerda har hafta bitta kitob, bitta kofe atrofida birlashib ko'rishadigan bo'ldik. Men farzandimga aytamanki, 3 ta farzandim bor. Bolalarim sizlar bu dunyoga mashina olish uchun, uy qurish uchun kelmagansizlar. Sana büyük işlerini kılış şu Allah sana bize gelir gelip yani, koyar. Kitap okuyorlar, kitap okuyorlar, kitap okuyorlar. Diyor ki, kitap okuyorsa okulup kalsayız, kitap okuyup itibar etken insanların gapını içtiler. Kitaplar vaqtdan uzgan umurlarning kutluğ ve munavvar hatıra daftara. Bitkiler akıl hujjati, ko'ngil haqiqati, umur hikmati. Kitob mo'jizalar ichra eng ulug' mo'jiza. Kitob olamning qalbi. Men kichkinaligimdan esimni tanimamki, uyimizda kitob javonlari ko'p bo'lgan. Adam rahmatli kichkinaligimizda kvartirada turganimizda ham kitob bo'lardi. Hovliga ko'chganimizda ham juda ko'p kitoblar bo'lardi. O'zbekiston ensiklopediyasining hamma tomlari, dunyo adabiyoti. Keyin 90-chi yillardan keyin esimni taniganim maktabda o'qib yurgan paytlarimiz Deyl Karnegilar, boshqalar, Napoleon Hillar, hamma kitoblar. Har doim kitob ko'p bo'lgan. Undan keyin audio, video kitoblar chiqqan. Haligacha uyimizda bir katta kitob javonlarimiz bor. Oxirgi endi 10 yil 20 yil gapi. Har Moskvaga borganlarda Moskvada kitob dom knigalarga kirib, kamida 1000 dollar bo'lsa 2000 dollarlik kitoblar sotib olib kelardilar. Bu biznes qilishga oid, endi tijoratga qiziqqanligimiz uchun yoki audio video kitoblar olib kelib berardilar va qanayda kitoblarning hammasini o'qisak dedik-ku. Ko'pchilik qatori kitob o'qisak uxlab qolardik. Qanayda shu kitoblarni yostig'imiz tagiga qo'ysak-ku ertalab kecha miyamizga kirsa deb o'zimizcha nima qilardik. Keyinchalik buni haligi audio kitoblari chiqdi, video kitoblari chiqdi. Bugungi kunda endi ijtimoiy tarmoqlarda, YouTube'larda uni qisqartma hollari chiqdi. O'shaning uchun juda ahamiyati katta kitobni hayotimizda, men tijoratimizda bir bugungi kunda kelishida, balkim bugungi darajaga chiqishimizda ham maktabda o'qigan ustozlarimizdan olgan va umuman hayotimizda maktabdan keyin, institutimizdan keyin o'qigan kitoblari o'rni juda katta. O'shaning uchun men uchun kitob o'sha avtorni hayotida balki yozgan bitta kitob bo'lishi mumkin. Yoki zo'r avtorimiz bo'lsa bitta emas, bir nechta kitob bo'lishi mumkin. O'shaning uchun men uchun o'sha avtor bilan bir suhbat qilgandek bo'lamiz deb qabul qilaman. Kitoblar. Vaqt hukmi daxl eta olmaydigan yashovchan jism. Ajdodlarning avlodlariga nurli hadiyasi. Dillarni ilm ziyosi birla nurafshon etuvchi shamchiroq. O'z o'rnini hech nega bo'shatib bermas sodiq do'st. Barmoqlar tafti, nigohlar sehri, yuraklar mehridan jonlanuvchi tirik qog'ozlar. Oxirgi yillarda ayniqsa har xil markerlar bo'ladi-yu, highlighter deydi. Daily'de ham bor yoki boshqa nimalarimizda ham bor. 6 xil, 7 xil mana shu highlighterlarni olamanda o'qigan bitimni maktabda kitobga chizish mumkin emas deb o'rgatishgan bo'lsa, men kitobga chizib tashlayman. Yo o'zimga yoqqan, ma'mun qiling degan narsani yashil bilan, mana bu ishni qilmagin desa qizil bilan yoki mana bu zo'r g'oya kelib qoldi. Negadir kitobni o'qiganim, o'qimaganligimni ayniqsa oxirgi 2-3 yilda qimmat-qimmat kurslar sotib olyapman. Qimmat deganda mesela kamida 10 ming dollarlik hozir kurslar sotib olib o'qiyapman. Ilm onlayndan turib beradi, lekin faqat materiallarini beradi yoki mana kitoblarimizni o'qing deb beradi. Bu pulni boshqarish, ya'ni biznes moliyasini boshqarish yoki strukturani boshqarish, tizimlashtirish, shunga oid kitoblar bo'lsa, yerinmasdan har bitta va o'qiganligimni bilish uchun o'nlab kitoblarim turadi ketma-ket. Qaysini o'qidim, qaysini o'qimaganim, shunda ichidagi markerlarim chizganimga qarab bilaman. Va o'zim uchun qanaqadir bir
tizim shakllanib qoladi. Demak, yashilga mana buni bo'yayman, sariga mana bo'yayman, sabzi rangi buni, ko'kka buni. Qog'oz kitoblarni shunaqa o'qir ekanman. Chunki agar bo'yamasam, qaysi joyda to'xtadim, nima qildim deb nima qilaman. Oldin bo'yamasdim, yarim yo'lda qolib ketardi. Masalan, kutubxonaning kitobi bo'lsa, yoki maktabingiz kitobi bo'lsa, bo'yamanglar, mumkin emas, chizmanglar deb o'rgatilgan kichkina deydi. Men keyinchalik tushundimki, eng qimmat oladigan kitobim borsa 100 ming, balki 200 ming, balki undan qimmatroq bo'lar. Lekin u meni dunyo qarashimdan, meni hayotimdan qimmat emas. Bu kitob meni kitobim. Olaman, qalam bilanmi, marker bilanmi, istalgan joyini chizib, uchta belgi qo'yib, unda u belgisini qo'yib, men uni o'qigan bitta ochganimda diqqatimni jalb qiladigan nima sifatida chizaman. Lekin nisbatan bugun qog'oz ko'rinishidagi kitoblarni kamroq o'qiyman. Yo telefonimda yoki hozir yana bir iPad'ga o'xshagan kattaroqini oldim. Uni samolyotda bo'ladimi, boshqada bo'ladimi, elektron kitoblarim ko'p. Imkon qadar o'qishga harakat qilaman, lekin baribir eng ko'p o'qiydiganimiz audio video shaklida. Istalgan kitobni maqtasa, shunda YouTube'ga kiramiz, qani shu kitobni nomini bersak, ayniqsa rus tilida, ingliz tilida ko'p. Men originalida o'qishda muammom yo'q uchun olaman. Ingliz tilida bo'ladimi, rus tilida bo'ladimi, audio haligi vijimkasi deydi. Vijimkasi deyishlar nima haqida ekan, maqsad nima ekan, boshqa ekan. İmkon bo'lsa 15 min 20 min yarim soatlik narsasini birinchi o'qib olaman. Taklif ko'p. Mana shu kutubxonada o'tiramiz, minglab kitob bor. Men xohlasam ham hammasini o'qiy olmayman. Hatto uyimizdagi bor kitoblarni ishonasin 5%ni ham o'qimaganmiz. Bu 5% uyimizdagi kitobga nisbatan kam, lekin mani vaqtimga nisbatan buni ham o'qigim keladi, buni ham o'qigim keladi, buni ham o'qigim keladi. Yoshlikda vaqtimiz ko'p bo'lgan ekan. Mana men hozir ko'ryapman yoshlarni. Havas qilaman bularni. Balkim hozir oilasi, ya'ni turmush qurmagan, oila qurmagan bo'lsa, vazifasi o'qish. Kitoblar ruhni yuksaltiruvchi mo'jiza. Qalbni nurlantiruvchi haqiqat chirog'i. Mutolaa tafakkur dengizining tub-tublariga sho'ng'ish imkoni. Aql javohirlariga erishmoqlik saodati. Kitoblar asrlar osha ilm marjonlarini avlodlarga eltuvchi sirli kema. Mana shu YouTube'da yoki ijtimoiy tarmoqlarda onlayn audio video kitoblar bo'lsa ham nafaqat o'zbek tilida, rus tili, ingliz tilidagini ham 2x qilib eshitadigan bo'lib qolganman. Tezlik bor-ku, ana 1.25, 1.5 tezlikda o'qiydigan bo'lganman, vaqtimni qizg'anaman. Shu darajada ko'p bir kurs sotib olgan edim o'tgan yil. Pulga olganman, qimmat, 3-4 ming dollar pulim ketdi. Video darsliklarni 1x yozib beradi. Bu baraka topkurlar, menga ochib beringlar, menga 1.5x qilishim kerak-sam, yo'q mumkin emas. Qoida bo'yicha 1x eshitishingiz kerak dedi. Nima siz menga belgilaysiz, nima mumkin, nima mumkin emasligi. Men sizdan shu ilmni sotib oldim. Men tez o'qisam, miyam shunga odatlangan. Tez o'qisam shakllanadi, tez o'qisam hazm bo'ladi. 1x o'qisam, xuddi hozir 1x o'qiydigan odamga 0.5 qilib eshitgandek bo'lib qolaman, deyman. Ya'ni men uchun 2x kamaytirilgandek bo'ladi. Keyin diqqat bo'ladi. Hozir keyingi sotib oladigan darslarimni, YouTube'larni avtori tez o'qish, sekin o'qishiga qarab kamida 1.5 bo'lgan 2x eshitadigan bo'lganman. Hatto bilsangiz, Telegramlarimizda ham 2x ovozlar bor. Istalgan nimalarda 2x ovozlar bo'lgandek, men mana shu onlayn kontentlarda miyam shu narsaga odatlandi. 2x o'qishga sababi o'qishim kerak, eshitishim kerak bo'lgan manbalar ko'p, avtorlar ko'p, ularning bilimlari ko'p. Lekin vaqt xohlaydigan narsamizga nisbatan kamroq tuyulaveradi. Kitoblar aziz va mukarram inson qalbiga hadya etilgan hikmat yog'dusi, ruhini uyg'otuvchi buyuk eslatma. Qalam bitgan azaliy dardlar, siyohlarda qog'ozlarga to'kilgan abadiy ohlar, satrlarga singan haq timsoli, misralarda miltillagan eng yorug' nur tajallisi, jumlalarga jo bo'lgan haqiqat jamoli, sahifalarda sochilib yotgan ulug' mo'jizaning ilohiy quvvati, muqovalar ostiga tilsimlangan sir, jildlar qatida ehtiyotlangan buyuk so'z qudrati kitobdir.
maqsadlarga erishish uchun bilim olishimiz kerak. Masalan, bu yerda hammasi bilim koni mana shu kutubxonada turgan. Lekin hamma kitobni ham o'qishimiz kerak yo'q. Maqsadimizga erishishga yordam beradigan kitoblarga men birinchi prioritet beraman. Yoshlikda adabiyotlar bo'lgan, masalan, maktabimizda badiiy adabiyotlar bo'lsa, hozir ko'proq hayotimizga, oxiratimizga manfaatli bo'lsa, diniy masalan, shayx hazratlarini yoki boringa hadislarni, boshqa narsalarni olishimiz mumkin, lekin asosan o'qiladigan bilimim bugungi kunda 1 yildan keyin, 3 yildan keyin, 5 yildan keyin oldimda turgan tijoratimni boshqaruvga oid, kadrlarimni boshqaruvga oid, moliyaviy masalalarni boshqaruvga oid ko'proq kitoblar oxirgi 1 yil, 2 yildagi prioritetimni, fokusimni qaratilgan kitoblar sarasi shunga qarab ketyapti. Yilmi 12 yil bo'ladi bu kafe biznes klubimiz ochganmiz. 10 ta do'st Yaponiyaga borib kelganmiz. Men, Hasan aka, Murod Nazarov, ya'ni Murod biznes asoschisi. Unda oddiy pechenye sexlari bor edi, unaqa katta nima emas edi. Do'stlar borib kelganimizdan keyin, o'shandan keyin kelinglar bir haftada birmi, ikki haftada bir ko'rishib, mehr ko'zda qilib turaylik dedik. Keyin bu kafe degan joyi ochdi, Lazza Kamat ham. O'sha yerda har hafta bitta kitob bitta kofe atrofida birlashib ko'rishadigan bo'ldik. Mana 2012-yil ochgan bo'lsak, 11 yil bo'ldi. Bu yil 24-yil 12 yil bo'ladi. Har dushanba ertalab 9 dan 11 gacha bitta kitob, bitta mavzu atrofida yig'ilamiz. 50 tadan oshig'i yopiq klub bo'lsa, do'stlar bo'lsa, bir yilda bir marta bitta odamni navbati keladi. Har hafta, ya'ni men o'zimga yoqqan, masalan, mana shu kitob yoqdi. 52 ta kitob o'qigan bor, lekin vaqtim yetmayapti. O'shuning uchun nima bo'ladi? Bir hafta sizning navbatingiz, bir hafta bularniki, keyingisi bularniki, keyin meniki. 52 hafta kimdir bu kitobni o'qigan, kimdir bu kitobni o'qigan, kimdir bu kitobni o'qigan, har bittasi mavzu istalgan temada bo'lishi mumkin. Ya'ni bu nafaqat tijoratga oid, hayotimizga oid, umuman O'zbekistonni rivojiga oid yoki falon kitob zo'r chiqdi, zo'r bestsellerlarni mana endi farasining 11 yildan beri 52 hafta bo'lsa qancha kitobni tahlili ketadi har ertalab. Ya'ni kitob va kofe atrofida yopiq klub sifatida biz egalar yig'ilamiz. Bu yerda mana mendan oldingi do'stimiz Umidjon ham borlar, Karzinka asoschisi Zafar aka ham borlar, Murod Nazarov, Akmal Payziyev, Lazzat ham mana shu infaktorni birinchi spikerlari sifatida o'sha bu kafedagi klubdagi do'stlarimizni olib chiqqanmiz. Chunki qaysidir kitobni o'qib berganda zo'r gap aytdingiz. Kitobni o'qidingiz mana shu yerda masalan 200 bet ekan, 142 bet ekan. Nima haqida? Bu kitobni Hasan aka mana bu narsa haqida yozdilar. Bu liderlik haqida ekan. Bu yerda zo'r instrumentlarni beribdilar. Bu instrument masalan mana bu narsada shaxsiy hayotimizda mana bu narsaga ta'sir bor ekan. Yoki tijoratimizda mana qato navonni ko'rdim deb 9 dan 11 gacha masalan 1 soat yoki 1 yarim soat kitobni taqdimoti ketsa, eng haligi rezyumesi ketsa, yoki eng mag'zi ketsa, keyin yarim soat o'zaro bir savol javob ketadi. Yo'q, u kitob o'qib kelgan inson bilan. Yoki siz nima oldingiz, men nima oldim? Yo'q, bizani sharoitimizga, O'zbekiston sharoitiga nima olsak bo'ladi degan ma'noda tahlil ketadi. O'shancha endi mana faraz qiling, 10 yil 52 hafta bu degani 500 ta kitobni tahlili ketdi deganida. Bu degani men hozir falon kitob, piston kitob istalgan avtor kimdir Adizis degan olim bor ekan, mana biznesda inson tabiatlarini, kimdir psixologiyada ma'muni deydi, kimdir Filip Kotlerni falon kitobi deydi, kimdir Robert Kiyosakini falon kitobi deydi, kimdir Stiven Kovini 7 muvaffaqiyatli insonlar 7 ko'nikmasi. Har hafta bitta spiker, bitta kitob, bitta mavzu atrofida suhbatimiz bor. Bu juda shakllanishimizga katta impuls beradi. O'sha infaktor loyihasi tug'ilishi, undan keyingi loyihalarimiz tug'ilishi. 10 yil oldingi Husan bilan bugungi Husanning yer bilan osmoncha farqi bor. Dunyo qarashida va tijoratini kalibrida. O'shaning uchun bizga juda katta ta'sir bor. Men hozir istalgan mavzuni aytsam, buni bir xil do'stlarimiz keladi. Navbatim kelayotgan ekan, men kitob aytsam bo'ladimi? Yo, bu kitobni 2 yil oldin paloncha akamiz aytdilar. Unda buni sizchisi 3 yil oldin pistoncha akamiz aytdilar. Bu shu avtori men kitobini unda o'qing, yo palonchisini o'qing, kimdir aytadi, Homo sapiens degan kitob chiqdi, zo'r narsani ko'rdim. Yoki yana bitta odam keladi, nega davlatlar tanazzulga uchraydi deb, masalan, men kitobni o'qidim deydigan odatga aylangan, xuddi dalil trenajyorni zalga haftada 3 marta boradigan odamda bir shakllanadi-yu immunitet.
Bizde her hafta düşünme ertelik 9-11 geçe bitti kitap bilen başlayalımız. Bitti kitap tahlili, tefekkürü ve 10 yarım geçe bu olsa 10 yarımdan 11 geçe değerli yana soru cevaplar yeni çıkandayken hala ki işi al diyen yarım saatler, bir saatler birbirimizden bilinirse mağaz energetik olalımız. Ve bu ticaretimizde, hayatımızda, ailemizde tasarruf ilacı yok eken de. Ve nafaqat özümüzde, cemiyetimizde manfaatli layıklar doğru ki şu narsanın sebebini, neticesini koruyamayız. Kadriyat kitap, ilim atrafı da tadbirkarlar birleşti. Kitap bu kere cedvel koşup hepimiz kereyi bugün bir vasite. Şunun için bunu berekesini biz koruyamayız. Ben açıkçası cüda kursağım buldum, bana şöyle joy yok. Yaşlarımız kitap okuyor. Her bir kitap katıda bir takdiri egesi yaşaydı. Kitaplar bizni ezgulikke o'rgatadi. Yaxshilikka chorlaydi. Tarix xatolarini takrorlashdan asraydi. O'zlikni anglashga imkon beradi. Kitoblar hayotning eng aziz sovg'asi. Kitob o'qish ehtiyoji. Boqiy ehtiyoj. Sekin-sekin kitob madaniyati rivojlangani yaxshi. To'g'ri, balki telefonda naushnikida kitobni eshityaptimi yo millionni konsertini eshityaptimi bilmaysiz. Lekin o'sha nimani eshityotganini, fokusini, vaqtini nimaga ketkazgani hayotini, taqdirini hal qiladi, xolis. Men 55 ta davlatda bo'lganman bugungacha. Bitta Avstraliya qoldi, Kanada qoldi, yo bu yerda masalan, ta'sirdagi davlatlar, yo Afrika davlatlari qoldi, lekin Yevropaning deyarli hamma davlatda bo'lganman, Amerika, Yaponiya, ko'pida grant yutib borganman. Tilni bilganligimiz uchun boshqa. Chicago universitetlariga borsam ham kutubxonasiga qiziqib kirardim. Men 2-3 yil bo'ldi Angliyaga bordim, o'g'lim Greenwich universitetiga bordim, kutubxonani bir ko'ray derdim. Yoqadi, qanaqadir ko'zimiz o'sha kitobda muhitida o'sganligi uchun bitta kitob bo'lsangiz, e'tiboringiz yarim qilsa nima qiladi? Yoki o'zim ham 2003 yillarda Amerikada yashagan paytlarim esimda. Viza olib borganimda o'tsam ketsam yo'limda bitta kitob do'kon bo'lardi, kirardim. Pulim ko'piga yetmasdi. Yoqqan bitta ikkita kitob sotib olardim deb yoshadim. Qanaqa pulim ko'p bo'lsa mana shuncha kitob olib ketsam deb o'zimcha nima qilardim. 94-98 yillar Malayziyaga degan fakultetda o'qiganmiz. Unda malayziyaliklar sponsor bo'lganda o'sha universitetimiz ochar. Kutubxonalarimiz zo'r edi. Yo'q kitob bo'lsa yo'q edi. Ayniqsa biznesga oid, iqtisodga oid, buxgalteriya, marketing, management, moliya, biznes ingliz bizga qiziq bo'lgan hamma kitoblar bo'ladi. Tam bitta ekzemplarda emas, bir nechtadan ekzemplarda bo'ladi, chunki har bir patokda 100 tadan bola o'qardik. Ana o'sha yerda balkim kitoblarga bo'lgan mehrimiz paydo bo'lgan. O'qilishlari oson kitoblar bo'lardi. Zo'r ekan, bir xil bizda kitoblar ko'rsangiz, shriftlari zerikarli, bir narsa zer, mag'zi zo'r, lekin o'qilishingiz oson bo'lishini ta'minlaydigan kitoblarni ko'rganingizdan keyin qani bizda ham kitoblar shunaqa chiqsa deb o'zimizcha bir farqini o'qigan odam bilaveradi. Har bir kitob varaqlarida inson taqdiri, tarixi, kechmishi yashirin. Aslida har bir inson o'z hayot kitobini o'zi yozadi. Mutolaa turfa taqdirlar xulosasini jamlaydi. Xatolardan asraydi. Kitoblar eng katta boyligimiz. Biz kitoblar mamlakatida kitobxonlarmiz. Hasan akam, bu kitob siz uchun emas degan kitob yo'q, yozganlarda mashaqqati qanaqa qiyinligini bildik. Haligi bittasi hazil mutoyibada endi. Bu kitobni ko'p yozib olganda, kitoblaringiz zo'r yozgansiz, o'qiganmisiz? Yo'q, men faqat yozaman, o'qishga vaqtim yo'q degan ekanda. Bizda ham o'zi bilmayman, balkim endi men kam kitob o'qidim deganimda ham balkim kimlardandir ko'proq o'qirman, lekin xohlaganimdan ko'ra kam o'qiyman deb hisoblaymanda. Kitob yozish nimagadir mas'uliyati borligi uchun, o'sha fokus energiyasini ko'p talab qilish uchun hali yosh bo'lsa kerak deb o'zimizcha bir qadar nima fikr o'tardi. Shuning uchun kitob Hasan akam bu kitobni yozdilar, ko'proq liderlik haqida bo'lsa, men mana bu My Life Planner degan bu kitob emas, bu ko'proq mana 50 bitta oshiq instrumentlar yig'indisi.
hayotda plan qiladigan o'zimni bir kitobim bor. Umr kalendari bor ichida. Buni menga 2002-yil Amerikaga o'sha borganimda davlat delegatsiyasida borganmiz 24 yoshida. Tilni bilganligim uchun savdo sanoat palatasi raisi rahmatli ustozimiz bo'lardi Muzaffar aka sovg'a berib birga olib olgan edilar. O'zbekiston elchixonasiga 11 tami nechtadir vazir, vazir zamlari va 4 tagina tadbirkor borganmiz. O'sha davrada borganligim, birga yurganimiz va bir o'sha elchixonamizga so'z berishganda 3 minutmi 4 minut chiqqanimda keyin bir senator kelganda men oldimga. Sen bola menga yoqding deb menga bir planlar hadya qilgan. Life planlar deb hadya qilgan. Shuni ko'rganimda vau, zo'r ekan deganman. 2002-yildan beri to'ldirish boshlaganman. Planlarga odat qilganman. Hayotdagi orzularimni, maqsadlarimni planlarimga tushirish boshlaganman. Shunaqa bo'lganki 2003-yilga kelib, hali bir narsaga odatlansangiz qidirib qolar ekansiz. Keyin topa olmaganim uchun o'zim Excelda planlarni tushirib, peshat qilib, kaliprintadan chiqarib, chetini pruzina переплет qilib, 2003, 2004, 2005 tutaveradigan bo'ldim. Keyin har doim vaqtni boshqarish, time management, pulni boshqarish, life money management, life management nima mavzuda kitob o'qisam yoki YouTube'dan yoki boshqadan ko'rsam, kitobdagi eng mag'zi bo'ladigan bir yadrosi bo'ladi. Rasmimi, bir narsasimi, o'shani olib kitobimga tikib qo'yaveradigan bo'ldim. Tikib qo'yaveradigan bo'ldim. Va o'zimga har yil tutaveradigan bo'ldim. 17 yilgacha 15 yil shuni tutaverardim. Hayotim bir orzularimni kitobimga tushirardim, yozardim. Qani bu yil nima rejalarim, bu yil nima maqsadlarim. Bir paytlar balki Tikon bo'lsa, Nexia olaman deganman, Nexia bo'lsa, Lacetti olaman deganman, keyin kvartira olaman deganman, mebel olaman deganman, bolalarimni Turkiyaga oboraman, botga oboraman yoki orzum hayotim davomida 60 ta davlatga borsam degan orzularim bo'lgan o'sha 2002-yillarda. Mana hozir 45 ga kirdim, 55 ta davlatda bo'ldim. Demak, o'sha narsani, orzuni kitobga tushirish, qog'ozga tushirish va uni amalga oshirish bo'yicha bir kitob shakllangan. Kitoblar eng nodir mo'jiza. Kitoblarning zarin varaqlarida olamning ming bir siri yashirin. Hayot hikmatlari, oddiy haqiqatlar mujassam. Ilm-u tafakkur dunyosining oltin kalitidir kitoblar. Bilimlar saltanatiga daricha ochuvchi qudratli tilsim. Aqlu zakovat ummonining bebaho durdonasi. Buni 2017-yilda bir do'stimiz bor, Lebazar loyihasining asoschisi Zohid do'stimiz. Husan shu planlar kim bo'lardi? Menga shuni bir do'stlashsang, gapirib bergandik, mana shunaqa bir davrada gapirib berganman. Shuni gapirib bersang, qanaqadir bir mashina oldim, uy joy oldim, boshqa qildim, hayotda mazmuni yo'qolgandek bo'ldi. Haligi krizis srednego vozrasta deydi-ku. Shuni bir do'stlashsang deganda, bu katta katta mavzu, buni tayyorgarligi bor, boshqasi bor. Shoshma, men bir Facebookga nima qilayman dedim. 2017-yil tugab, 2018-yil kirayotgan paytda 2018-yilimni reja qilishim kerak, yo'limni yo'qotgandayman deganda, keyin shoshmadim, buni yana bo'lmasa bir kitob ko'rishni keltirdim, Facebookga bir e'lon qildim. Kimga men shu life management, time management mavzusi qiziqsam, 100 ga yaqin odam qiziqdi, plus belgilab qo'ydi. Pulli bo'lsa kim kelardi desam, kelardik dedi. Keyin haligi bir joy bo'ling degan nima uni zalini arendaga oldik. Buni poligrafiyaga juda mas'uliyat bilan dizayn qildirdim, chiqardim. Buni xarajati, kofe break xarajati, zal arendasi xarajati, tashkiliy videolar bu narsani qilib chiqarsak 50 dan oshiq odam keldi. Bo'lmasa har birinchi qatorda o'tirish o'sha payt 400 ming so'm qiladi, oxirgi qatorda o'tirish 250 ming so'mdan qilsam Hasan akam qizimsan O'zbekistonda pul to'lab kelarkanmi odamlarda. Mavzu shu darajalik qiziqli uchun zal to'ldi. Mana o'sha 2018-yildan beri har yil My Life Planner degan dastur bir yilda bir marta o'tamiz. O'tganimizda zalimiz har doim to'ladi. Zalimiz to'ladi va shu mavzu nafaqat menga qadrli ekan, odamlarga qadrli ekan deymanda, bu yerda ko'proq instrumentlar yig'indisi. Mana oddiy kalendar desak hammamiz bilamiz, yillik kalendar qanaqa bo'lishini. Yanvar, fevral, mart, aprel u deymiz. Mana statistikani qarasam, ayollar o'rtacha yoshi O'zbekistonda 2022-yil holatiga 75.8, erkaklar 71.7 yosh ekan o'rtacha. Ha, demak, bizda o'rtacha Alloh qancha umr bersa, kimgadir 60, 65, 70, 75
Belki 80-90 kırgınlığım var. Lekin ortaçı yaş 70-75 arası deken. Demek ben ne kadar çıktım da kalenderge. Birden 10 yaş geçe, 11'den 20 yaş geçe. Tahminen 80 yılda çizip koydum. Ortaçı ama 80 yıl. Umur kalenderi bulsa kanaka bulardı. Hazır bize sizler bilen siyom ki kırıyetken konu mesela 23. yanvar konu bol yaptı. Kalenderde 23. derliğini bilemez. Bugün bize ben şu gün rica kıldık geldim. Lekin ben mesela bir yıl 46'ya kiram ben 24. Bunda çizsem 46'ya kiram ben dumala kıla bugün otken umurumu koruyma. Daha karıyma ha ben umurumda yarımdan kopunu yaşap koyma. Ertege bağırmamız yolumuz biliyemiz. Bitta bir narsani chizganman. Butun umr va yuguramiz, yelamiz, boshqa deymiz, lekin aslida umr butun odamzodni nimasini qarasangiz bizgacha million yil bo'lgan. Biz avtobusga o'xshab qaysidir bekatida chiqamiz u, qaysidir bekatida tushamiz. 50 yilmi, 60 yilmi, 70 yilmi. Keyin o'lamiz. Qabrga borib qo'yishadi. Qiyomatgacha qabrda bo'lamiz. Agar amallarimiz yaxshi bo'lgan bo'lsa, demak Alloh jannatga nasib qilsin deymiz. Yashil yurak deyman, o'xshataman. Agar Xudo asrasa amallarimiz halol haromga e'tibor qilmagan bo'lsak bu dunyoda demak Xudo asrasin qiyomatda boqiy do'zaxda bo'lib qolamiz. Bu Qur'ondagi narsani o'zimga farzandlarimga tushunish oson bo'lsin degan narsa qilyapman. Bu yo'q ham million yil. Bizgacha million yil bo'lgan bu. Bu umr atiga berilgan 50 yil, 60 yil, 70 yilni hammamiz sinov uchun kelingan degan narsani o'tib ketsamiz. Ana endi mana shu kalendarda istalgan bekatda tushib qolishimiz mumkin. 40 da ham o'tganlarni ko'rdik, karantinda 30 da o'tganlarni ham ko'rdik. Lekin har doim yashil yo'lakka bormoqchimanmi, qizil yo'lakka bormoqchimanmi o'tganimdan keyin degan narsani o'zim uchun birinchi navbatda, farzandlarim uchun, yaqinlarim uchun, shogirdlarim uchun degan ma'noda chizganman. Va hamma butta boqiy. Bu ko'p vaqtinchalik dunyo. Mana endi 3 ta yo'l. Begin with the end in mind degan algi yo'l. Stephen Covey'nin kitabı var. Muvaffakiyetli insanların 7 konikmesi. İkinci konikmesi de adaşmasa bir adı begin with the end. Yani istelgen kademizi kıyken de kaysi manzilge varmakçılık izi anıqlayın ve o şetke karar verin. Yani bu umur kalenderi bizge islatsın. Biz utkenimizden ki yaşıl çizgide boruş kağılayımız o kızıl dama. Yaşıl da bu seyen bir de kudu. Kızıl da bu seyen Allah asrasın. Hatta arasatta ortada bu konuşuyam kağılayımız insaniyat. Ana şu kalender faraz kılın uyumuzda tursa, her gün kozumuzda tüşe degen joyda tüşse, biz her gün ertelep kala degen kadamımız bütke abaradım, bütke abaradım degen savallı özümüzge veremiz gibi. Şunun için bu kitabımda, mesela My Life Planner kitabımda umurlu rica kılıçtan başlamadı. Umurdan keyin hani 75 yıllık kalender degen ben. 75 yıl yani hayat 75 yıl olsa sikillarimiz bor. Tug'ilamiz, bog'chaga boramiz, maktabga boramiz. Katta bo'lsa farzandlarimiz repetitorga boramiz. Keyin institutga berishimiz kerak deymiz. Keyin yigit-qizlar uylanmagan bo'lsa mashina olishim kerak, prava olishim kerak. Hayot 3 ga bo'linadi, to'ygacha deyman. To'ydan keyin ota-ona bo'ladi, oilasiga, farzandiga mas'ul. Sal o'rtaroq yosh bo'lsa ota-onasiga va o'ziga mas'ul. Hayot 3 ta taqdir. Mana 75 yil. 75 yildan keyin 40 yil deyman. 40 yildan keyin 7 yil. 7 yildan keyin 5 yil, 5 yildan keyin 1 yil, 1 yildan keyin 12 oy reja qilishga moslangan My Life Planner degan kitobim bu. Kitoblar dil dunyomizni gardu dardlardan, g'uboru changlardan poklovchi davo. Nodir eslatmalar tomchida quyosh, har qalbda haqiqat tajallisini yodga soladi. Kitoblar ruhimizga quvvat baxsh etuvchi nur. Varaqlar aro ilmu hidoyat, ajru mukofot, fazlu kamolat shulalari barqaror. Umrlar o'tkinchi. Kitob vasfi qalblar arshida hifzu himoyalangan. Men farzandimga aytamanki, 3 ta farzandim bor. Bolalarim sizlar bu dunyoga mashina olish uchun, uy qurish uchun kelmagansizlar. Sizlar buyuk ishlarni qilish uchun Alloh sizlarni bizga bergan deb qo'yaman. Kichkina o'g'lim tug'ilganda, kichkinaligidan erkalab, Alloh rahmat qilsin, Hojiboy Tojiboyevning gapi esimda qolganda, biz o'zbeklar deydi, farzandimiz uyg'otganda, tur, eshak, mol, u bu deb uyg'otar ekanmiz. Napoleonni turing, sizni buyuk ishlar kutyapti, shahzodam deb uyg'otar ekan.
degan gapi hatto askerdagi gap menga ta'sir qilgan. Kichkina bolam tug'ilganda kichkinaligidan kerak bo'lsa peshanasini o'paman, sen büyük insan bo'lasan bolam deyman. Bolangiz ota-onaning istalgan gapiga ishonadi. Men aytamanki, bolam, sen tug'ilganingda roddomga borib 5 ta chaqaloq o'tirgan ekan. Qaysi zo'r bo'ladi desek, mana shuni olinglar, bu büyük insan bo'ladi. Bu jamiyatga, musulmonlarga, o'zbekligiga katta xizmatlarni qiladi dedik. Biz seni birinchi oldik, qolgani qolganligi qoldi desam ishonardi. Va bugungacha aytaman, bolam, sen bu dunyoda shundoq shofir bo'lgani, shundoq bir narsa bo'lgani kelgani yo'q. Sen büyük kishilarni qilishga kelgansan, sen musulmonlarga xizmat qilishga, sen o'zbek xalqini keyingi darajaga xizmat qilishga, ya'ni olib chiqishga xizmat qilish uchun kelgansan deb miyasiga qo'yaman. Men juda xohlardim, ko'zim quvonyapti yoshlarni ko'rib. Men juda ko'p xohlardim, bizni o'zbek farzandlarimiz hammasi zo'r bo'lsin. Uni tagi kitob, uni tagi ilm. Mana shu narsani berishimiz kerak. Men sizlarga ming rahmat aytaman mana shu ko'rsatuvlarni qilayotganingizga. Kitobning ahamiyatini qarang, gaplarim dilimdan chiqib gapiryapmiz. Dildan chiqqan narsa dilgacha boradi. Bugun mana shu narsani siz biz targ'ib qilishimiz kerak. Kitob o'qinglar, kitob o'qinglar, kitob o'qinglar yoki kitob o'qishni uxlab qolsangiz, kitob o'qib yetib berayotgan insonlarning gapini eshitinglar. Bo'lar bo'lmas narsani ko'rmanglar deydigan men ishimdagi narsani endi jon kuydirib gapirdim. Ajab emas, bitta insonni bo'lsa ham qalbiga yetib borsa, duo qilib qo'ysa, xolisa bir manfaatli bo'ladi. Men bu kunni ko'p uzoq kutdim. Sizning dastxatingiz tushirilgan kitobni qo'limga olish qanchalar sharafli, qanchalar zavqli. Bu yozuvlar javondagi aziz kitoblarim qadar qimmatli. Ko'ngil mulkimdagi nodir bitiklar misol ardoqli. Ko'z nurlaringiz, qo'l izlaringiz, dil so'zlaringiz muhrlangan kitob hayotning eng aziz sovg'asi. Dastxatingiz uchun